Dar schicheria paytrarulla tarotin va darsa tuyeda markazda chiqib ketayotganda administratorlarni ogohlantiring. Qo'lingizga berilgan data bloklari endi sizniki. Yozib qo'yish tavsiya etiladi. Joyiga saqlab qo'yishingiz so'raladi. Kompyuterning sir xotirasiga saqlov shaklida yozib olinib, Telegram guruhiga tashlab qo'yiladi. Mabodo shunday holat aniqlansa, mazkur o'quvchi mualliflik huquqi va turdosh huquqlar to'g'risida birinchi dars kunida o'quv markazi tomonidan shartnoma imzolashingiz lozim. Bu vaziyatni oddiy holat sifatida qabul qilishingizni so'rab qolamiz. Oflash kartangizni markaz hududida unutib qoldirmang. Siz Word, Excel, PowerPoint dasturlarida ishlashni qayta yozib, uzoqda kutib qoldingizlar uchun oldin o'shani inobat olgan holda 3 soatni ichida sizlarga o'qituvchingiz ruxsat bergan bir vaqtda hammangizga omad tilaymiz. Timurbek Sizlarni misol uchun qiziqishlaringiz, maqsadlaringiz sizlar to'g'ri bo'ladi. Hozirgi yotadigan narsada yordam. Xo'p, ishingiz bo'lsa, to'g'rimi? Buni uchun ishlatish kerak, harakat etish kerak, to'g'rimi? Ishlatdik. O'zi aslida ishlatish kerak. Maqsadga qarab erishingda asta-sekin qadam qo'yib boshlanasiz. Qadam qo'ygan odamlar, bilasizmi, oxiri baribir erishadi. Sizlar to'xtab qolasiz emas, uni turib yana davom etib ketish eng asosiy qismi hisoblanadi.